99 minglik do'konimizdagi sizlar kutgan va kutmagan yangi kolleksiyadagi liboslarimizdan keldi. Hamda, go'zallarim, yangi kolleksiyamizda вязаный туника bilan sviterlarimizdan ham keldi. Bu yangi kolleksiyadagi ko'ylaklarimizni sizlar uchun to'rt xil расцветка sini 99 minglik do'konimizga olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin, go'zallarim, ranglari eng so'nggi trenddagi ranglarda, razmerlari esa 50 dan 54 gacha. Shu enindagi kiyib olgan вязаный sviterlarimizni do'konimizda 7 xil rangidan topsanglar bo'ladi. Qizlarjonlar, mana sizlarga hozir ranglarni ko'rsataman. Bular Pekin фабричный, sifatlari juda ham zo'r, yuvganinglarda umuman cho'zilib ketmaydi. Razmerlari standart. Bemalol 99 minglik do'konimizga kelib xarid qilib olib ketsanglar bo'ladi. Bu ko'ylaklarimizni esa kecha ulgurmagan mijozlarimiz uchun yana 3 xil расцветка sidan повторный olib keldik. Razmerlari esa 38 dan 46 gacha. Bo'lsa bo'lsin, go'zallarim, sizlar uchun bo'lsin, razmerlari 38 dan 44 gacha bo'lgan mana shu chiroyli baskali вечерний ko'ylaklarimizni ham sizlar uchun 99 minglik do'konimizga qo'yib yubordik. Polo sviterlarimizni вязка bilan джинсовка ni kombinatsiya qilingan variantidan do'konimizda 5 xil rangidan topsanglar bo'ladi. Xullas, qizlarjonlar, razmerlari 38 dan 44 gacha bo'lgan mana shu chiroyli bo'lgan to'rt xil расцветка dagi вечерний ko'ylaklarimizni ham 99 mingdan xohlaganinglarni tanlab tanlab olib ketaverasizlar. Французский длина dagi razmerlari 38 dan 44 gacha bo'lgan shunaqa 3 xil расцветка dagi ko'ylaklarni ham 99 minglik do'konimizdan topsanglar bo'ladi. Yangi kelgan kolleksiyadagi tovarlarimizni ko'rdinglar, qizlarjonlar, bu hali hammasi emas. Bizani do'konimizda har kuni, ya'ni 99 minglik do'konimizda har kuni ishlaydi, har kuni yangi kolleksiyalar bilan. Yana sizlarga bir gapni aytib o'tishim kerak, qizlarjonlar, bu 99 minglik do'konimizda доставка xizmatlarimiz mavjud emas, faqatgina o'zinglar kelib xarid qilib olib ketsanglar bo'ladi.